Rossiya xalqaro havo qatnovlarini iyul oyida yo'lga qo'yish harakatida. Rossiya transport vaziri Yevgeniy Ditrix hukumat mamlakat ichidagi aviaparvozlar xavfsiz kechayotganiga ishonch hosil qilgachgina qaror berishini bildirdi. Tahlilchilar Rossiyaning xalqaro havo parvozlarini tiklashi kasallik tarqalishining ko'payishiga olib kelishidan ogohlantirdi. Rossiya koronavirus pandemiyasi ortidan 27 mart kuni doimiy aviaqatnovlarni to'xtatgan edi. Ammo charter reyslar, pochta, sanitar va gumanitar reyslar, tranzit kabi qatnovlar bundan mustasno. Ular Rossiya hukumatining maxsus roziligi bilan amalga oshirilib kelindi. 24-iyunda Rosaviatsiya rahbari Aleksandr Neradko Rospotrebnadzor va bosh vazir o'rinbosari Tatyana Golikovaga xalqaro parvozlarni qayta tiklash mazmunida maktub yo'llagan edi. Rosaviatsiya xalqaro parvozlarni qayta tiklash rejasini allaqachon tayyorlagan va cheklovlarni bosqichma-bosqich olib tashlashni taklif qilmoqda. Rossiya aviakompaniyalarining xorijga qatnov reyslarini qayta yo'lga qo'yilishi rejasi 7-iyun kuni ma'lum qilingandi. Koronavirus tarqalishi holati pasayishi davom etsa, 15-iyuldan aviaqatnovlar yana yo'lga qo'yiladi. Albatta, bortda sanitariya qoidalariga qat'iy rioya qilinishi sharti bilan. Aleksandr Neradko hozirgi epidemiologik vaziyatdan kelib chiqib, boshqa davlatlar, jumladan eng avvalo mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari bilan parvozlarni tiklash lozimligini bildirgan. Siyosiy fanlar doktori tahlilchi Aleksandr Kazantsev pandemiya davrida Rossiya va mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari orasida aviaqatnovlarni tiklash uchun bir necha sabablar borligini bildirdi. Birinchisi o'ta nozik migratsion aloqalar, shuningdek, ko'plab insonlarning qarindoshlik aloqalari borligi. Ikkinchisi Rossiya va sobiq Sovet mamlakatlarida epidemiya vaziyati ancha o'xshashligi va uchinchisi tarixiy va iqtisodiy aloqalar dedi Kazantsev. Tahlilchining fikricha, mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari allaqachon Rossiya bilan aviaqatnovlarga tayyorgarlikni boshlab yuborgan. Biroq ikki tomonlama vaziyatlar hisobga olinmoqda. Aviaqatnovlarning yo'lga qo'yilishi infeksiyaning tarqalishini ko'paytirishi mumkin, ammo boshqa tomondan iqtisodiy zararni kamaytiradi deya xulosa qiladi tahlilchi. Rossiya Markaziy Osiyo davlatlaridan ko'ra Yevropa va dunyoning sayyohlik rivojlangan mamlakatlari bilan parvozlarni tezroq tiklashni istaydi. Ammo Rossiya koronavirus o'choqlaridan biri bo'lib qolayotgani bois Yevropa bu davlat bilan aviaqatnovni ochishga ko'p ham shoshilmayapti. Tahlilchiga ko'ra, aviakompaniyalar kurort mavsumida xorijga sayyohlik parvozlaridan ko'proq daromad qiladi. Shu bois, hatto mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari bilan havo yo'llari ochilganda ham qandaydir katta ommaviy yo'lovchilar oqimini kutish gumon. Ammo Rossiyaning hozircha Markaziy Osiyo mamlakatlaridan boshqa chorasi ham yo'q. Chunki hozircha Yevropa ittifoqi o'z chegaralarini Rossiya, AQSh va Braziliya kabi virus o'choqlari sifatida qolayotgan mamlakatlar uchun ochmoqchi emas. Rospotrebnadzor parvozlarni qayta yo'lga qo'yish masalasini ko'rib chiqilayotganini ma'lum qildi, ammo yakuniy qarorlarning qabul qilinishi boshqa davlatlar bilan kelishilgan holda hal qilinadi.